assalomu alaykum bugun sizlar bilan o'zbekistonda mashhur bo'lgan salatlardan biri finchoza salatini tayyorlaymiz judayam mazali va tez tayyorlanadigan yo'li bilan tayyorlaymiz bung uchun bizga fonchoza kerak bo'ladi yarmini ishlatdim ikkita кусогini idishga solib qaynagan suv quyamiz ustidan keyin yarim qoshiqchada tuz solib aralashtirib chetga olib qo'yamiz mana fincho'zamiz tayyor bo'ldi suvini to'kib endi bunga kolbasa bodrin свежий bodrin перец bolgarski, markavcha soldim va ko'katlar soldim markavchani ichida chesnok borligi uchun chesnok solmadim tuz solib pista yog'i va priprava pripravamizmia idishchada bor solib yaxshilab aralashtirib olamiz mana tayyor bo'ldi sizlarga yoqadi degan umiddaman e'tiborlar uchun rahmat xayr sog' bo'linglar